Oyingga ayt. Tog'a, olib bera qoling. Erga tegsang, ering olib beradi. Bo'pti, qanaqa mashina? Sizdan boshqa hech kim olib bermaydi. K8. Kiami? Kia. Nima, tog'a? Hmm? Ishtaqala zo'ru. K8? Hmm? Ha? Assalomu alaykum. Qalaysan? Assalomu alaykum, oyi. Yaxshimisiz? Qizingni qara, nima mashina so'rayapti. Nima gap? Yaxshi Yaxshimisan? o'tiribsizlarmi? Zo'r. E'tibor bermang, aka. Tog'a. Allo, gapiraveradi bu. Qizingni qara, nima mashina so'rayapti. Allo, Laziz opa, assalomu alaykum. Qanaqa gul? Uyingizga jo'natib yuboraymi? Ana, ishxonaga sizga gul kelibdi. Bilmayman, Lazizaxonga deb tashlab ketishdi. A, man bilmay jo'natib yubordim-da uyingizga. A, qo'yursan ishxonada. Aytib qo'y dedim-de. Jo'natgandan keyin nima telefon qilyapsan? Qanaqadir gul kelibdi ishxonaga. Bo'pti. Тупой mamini adasi yuborgandir-de. Kim senga mashina haydashga ruxsat berdi? Senam, Madinam. Unda hozir adam тупой mi yoki manmi? Tog'angni sendan boshqa dardi yo'qmi? Bitta mashinani dabdalasini chiqarding. Kel, og'a. Dardi. Kel. Men olib beraman. Tog'angni sendan boshqa dardi yo'qmi? Bo'ladi, Matiz olib bersangiz ham haydayveraman. Faqat K8 emas. O'zimni tog'ajonim. Tog'angni sendan boshqa dardi yo'qmi? Men senga Mers olib beraman. Haydamaysan-ku, qo'ysangchi. Haydayman, siz olib O'zing Matiz haydaysanmi? Hayda. O'zimni tog'ajonim. Erga tegsan. E, Faqat bitta hazillashmayapsizmi, tog'a? Haydamaysan-ku, qo'ysangchi. Haydayman, siz olib Erkalatmang. Aka, Nima? tegmayman erga. Tog'a, Ha. Faqat bitta meni qizim haddini biladi. Haddini bilsin. Haddidan oshib ketadi. Haydamaysan-ku, qo'ysangchi. Haydayman, siz olib Hovli katta. Nechu? Uy jimjit. Meni qizim haddini biladi. Oyim, yo'q, ozaman. Qara, Haddidan oshib ketadi. Deb sport zali changini artib yuribdilar. Voy, men semiz emasman. Undan ko'ra sen ham chiqib qarash, ozasan. Undan mayli. Meni qizim haddini biladi. Menga qara. Almashtirib chiqay. Bo'pti. Bo'pti. Kiyimlarimni almash. Meni qizim haddini biladi. Oyingga ayt. Tog'a, olib bera qoling. Erga tegsang, ering olib beradi. Bo'pti, qanaqa mashina? Sizdan boshqa hech kim olib bermaydi. K8. Kiami? Kia. Nima, tog'a? Hmm? Ishtaqala zo'ru. K8? Hmm? Ha? Assalomu alaykum. Qalaysan? Assalomu alaykum, oyi. Yaxshimisiz? Qizingni qara, nima mashina so'rayapti. Nima gap? Yaxshi Yaxshimisan? o'tiribsizlarmi? Zo'r. E'tibor bermang, aka. Tog'a. Allo, gapiraveradi bu. Qizingni qara, nima mashina so'rayapti. Allo, Laziz opa, assalomu alaykum. Qanaqa gul? Uyingizga jo'natib yuboraymi? Ana, ishxonaga sizga gul kelibdi. Bilmayman, Lazizaxonga deb tashlab ketishdi. A, man bilmay jo'natib yubordim-da uyingizga. A, qo'yursan ishxonada. Aytib qo'y dedim-de. Jo'natgandan keyin nima telefon qilyapsan? Qanaqadir gul kelibdi ishxonaga. Bo'pti. Тупой mamini adasi yuborgandir-de. Kim senga mashina haydashga ruxsat berdi? Senam, Madinam. Unda hozir adam тупой mi yoki manmi? Tog'angni sendan boshqa dardi yo'qmi? Bitta mashinani dabdalasini chiqarding. Kel, og'a. Dardi. Kel. Men olib beraman. Tog'angni sendan boshqa dardi yo'qmi? Bo'ladi, Matiz olib bersangiz ham haydayveraman. Faqat K8 emas. O'zimni tog'ajonim. Tog'angni sendan boshqa dardi yo'qmi? Men senga Mers olib beraman. Haydamaysan-ku, qo'ysangchi. Haydayman, siz olib. O'zing Matiz haydaysanmi? Hayda, Zumut og'ajonim. Erga tegasan. Faqat bitta Hazillashmayapsizmi, tog'a? Haydamaysan-ku, qo'ysangchi. Haydayman, siz olib. Erkalatmang. Aka, Nima? Tegmayman erga. Tog'a, Ha. Faqat bitta meni qizim haddini biladi. Haddini bilsin. Haddidan oshib ketadi. Haydamaysan-ku, qo'ysangchi. Haydayman, siz olib. Hovli katta. Nechu uy jimjit. Meni qizim haddini biladi. Oyim, yo'q, ozaman. Qara, Haddidan oshib ketadi. Deb sport zali changini artib yuribdilar. Voy, men semiz emasman. Undan ko'ra sen ham chiqib qarash ozasan. Undan mayli. Meni qizim haddini biladi. Menga qara. Almashtirib chiqay. Bo'pti. Bo'pti. Kiyimlarimni almash. Meni qizim haddini biladi. जी नाजरीन, आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल रंगीन गुलजार, जिसकी आने वाली ये एपिसोड और भी इंटरेस्टेड होती जा रही है। ये ड्रामा बहुत ही पॉपुलर हो जाता है। इसी वजह से ये ड्रामा एशिया के कई ममालिक में देखा जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान, इंडिया, उज़्बेकिस्तान, बांग्लादेश। इस ड्रामे की कहानी जो है वो एक माजूर शख्स के दरमियान घूमती है और जिसमें आप देख सकते हैं कि उसकी बीवी उसके साथ कितना प्यार करती है। इस ड्रामे का सबसे अहम मोड़ जो है वो आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। इस ड्रामे में आपको उसकी बीवी उसके साथ बहुत ही प्यार से पेश आती नज़र आएगी और इस ड्रामे का सबसे अहम मोड़ जो है वो अभी आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि उसकी बीवी उसको फ़ोन करती है और उसको कहती है कि आप मुझे लेने क्यों नहीं आए, जबकि वो कहता है कि मैं तो ख़ुद ठीक नहीं था, इसलिए मैं आपको देखने नहीं आया। आने वाली इसकी जो नेक्स्ट एपिसोड है उसमें आप देखेंगे कि वो अपनी बीवी को कितना प्यार करता है और ये ड्रामा बहुत इंटरेस्टेड होता जा रहा है। ये drama Pakistan, Indonesia, Malaysia, India और उज़्बेकिस्तान, बांग्लादेश में बहुत अहम होता जा रहा है। इसकी आने वाली और एपिसोड बहुत सनसनीखेज़ होती जा रही है। आप इसको ज़रूर देखिएगा। जी नाजरीन, आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल रंगीन गुलजार, जिसकी आने वाली ये एपिसोड और भी इंटरेस्टेड होती जा रही है। ये ड्रामा बहुत ही पॉपुलर हो जाता है। इसी वजह से ये ड्रामा एशिया के कई ममालिक में देखा जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान, इंडिया, उज़्बेकिस्तान, बांग्लादेश। इस ड्रामे की कहानी जो है वो एक माजूर शख्स के दरमियान घूमती है और जिसमें आप देख सकते हैं कि उसकी बीवी उसके साथ कितना प्यार करती है। इस ड्रामे का सबसे अहम मोड़ जो है वो आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। इस ड्रामे में आपको उसकी बीवी उसके साथ बहुत ही प्यार से पेश आती नज़र आएगी और इस ड्रामे का सबसे अहम मोड़ जो है वो अभी आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि उसकी बीवी उसको फ़ोन करती है और उसको कहती है कि आप मुझे लेने क्यों नहीं आए, जबकि वो कहता है कि मैं तो ख़ुद ठीक नहीं था, इसलिए मैं आपको देखने नहीं आया। आने वाली इसकी जो नेक्स्ट एपिसोड है उसमें आप देखेंगे कि वो अपनी बीवी को कितना प्यार करता है और ये ड्रामा बहुत इंटरेस्टेड होता जा रहा है। ये ड्रामा पाकिस्तान, Indonesia, Malaysia, India और उज़्बेकिस्तान, बांग्लादेश में बहुत अहम होता जा रहा है। इसकी आने वाली और एपिसोड बहुत सनसनीखेज़ होती जा रही है। आप इसको ज़रूर देखिएगा। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल रंगीन गुलजार, जिसकी आने वाली ये एपिसोड और भी इंटरेस्टेड होती जा रही है। ये ड्रामा बहुत ही पॉपुलर हो जाता है, इसी वजह से ये ड्रामा एशिया के कई ममालिक में देखा जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान, इंडिया, उज़्बेकिस्तान, बांग्लादेश। इस ड्रामे की कहानी जो है वो एक माजूर शख्स के दरमियान घूमती है और जिसमें आप देख सकते हैं कि उसकी बीवी उसके साथ कितना प्यार करती है। इस ड्रामे का सबसे अहम मोड़ जो है वो आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। इस ड्रामे में आपको उसकी बीवी उसके साथ बहुत ही प्यार से पेश आती नज़र आएगी और इस ड्रामे का सबसे अहम मोड़ जो है वो अभी आप नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि उसकी बीवी उसको फ़ोन करती है और उसको कहती है कि आप मुझे लेने क्यों नहीं आए, जबकि वो कहता है कि मैं तो ख़ुद ठीक नहीं था, इसलिए मैं आपको देखने नहीं आया। आने वाली इसकी जो नेक्स्ट एपिसोड है उसमें आप देखेंगे कि वो अपनी बीवी को कितना प्यार करता है और ये ड्रामा बहुत इंटरेस्टेड होता जा रहा है। ये drama Pakistan, Indonesia, Malaysia, India और उज़्बेकिस्तान, बांग्लादेश में बहुत अहम होता जा रहा है। इसकी आने वाली और एपिसोड बहुत सनसनीखेज़ होती जा रही है। आप इसको ज़रूर देखिएगा।